Barchangizga alangali assalomu alaykum. Zarulan Bek Buxoro kanalining admini Mehmetkirbek. Aziz obunachilar, kim agar uyini tashqi fasadini, ichki fasadini mana shunaqangi chiroyli holatga keltiraman, usta akalardan bormi deb qidirib yurgan bo'ladigan bo'lsa, ana Bek Buxoro jamoasi sizlarga kerakli bo'ladigan reklamani ko'rsatishga harakat qiladi. Ekranda telefon nomerlarimiz bor, ko'rishlaringiz mumkin. Musofirga yurgan akalarimiz nima uchun ketishgan? Uy quraman, mashina olaman, uylanaman deb, yo to'y qilaman deb. Taklifimiz sizlarga Samarqand shahridan, Kattaqo'rg'ondan usta akalarimizdan mana shunaqangi qo'l mehnati ishlarini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, O'zbekiston bo'ylab zakazlar olinadi, bemalol ikkilanmasdan telefon qilishlaringiz mumkin. O'zbekistonning qaysi nuqtasidan bo'lishlaringizdan qat'iy nazar. Akalarimiz borib, sizni uyingizni mana shunaqangi chiroyli holatga keltirib beradilar. Xo'p, xohlasangiz mahsulotini olib berishingiz mumkin, xohlasangiz o'zlaridan ham mahsulotni keltirib ishlashlari mumkin. Hisob kitobi oxirida aytib eshitilgandan keyin, xohlasangiz mahsulotini olib berasiz, xohlamasangiz o'zlaridan keltirib berish imkoni bor. Ekranda telefon nomerlar obязательно Bek Buxoro kanalidan ko'rib zakaz qilmoqchimiz deganlarga akalarimiz aytishlari bo'yicha chiroyli qilib, skidkalar qilib, arzonroq yo'liga qilib berishadi. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Musofir yurtdan yurib bizni ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshlaringiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'z aylasin deb qolamiz. Qani, videomizga marhamat. Mana shunaqangi chiroyli xonadonni egasi bo'lishlik hammalaringizga aziz obunachilar. Mana shu xonadonni usta akalarimiz o'z qo'l mehnatlari bilan shu holatga keltirganlar. Hozir usta akalarimizdan sizlarga chiroyli bir ma'lumotlarni berib o'tamiz. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda telefon nomerlar bor. 2023-yil sezoni boshlandi o'tkirbek dedilar. Sezonga endi travertinni yangi-yangi fasonlari, yangi-yangi ko'rinishlari yaratilgan. Shularni sizlarga bir ko'rsatib o'tamiz. Ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Usta aka, kelin qani. Xo'p, mana koridor, mana shu darvozaxonani mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana darvozaxonani fonini mana. Xo'p. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamasdan, zerikmasdan ishlab bo'lyaptimi? Charchamaysizlarmi mehnatlar bilan? Xo'p, aka, endi bizani Bek Buxoro kanalimizga, obunachilarimizga bir chiroyli qilib tushuntirib o'tsangiz, bu qanaqangi fasonlar bor hozir kecha kunduzga, yangi fasonlar ham ustida ishlanyaptimi? Xizmatlaringiz qanaqa, mahsulot olib beradigan ham misol bo'ladi, nima mijoz mahsulot o'zidan ketirib nima qilib bersin, travertin qilib bersin, hammasini oxirida rasчёт qilamiz deganlar ham bo'lishi mumkin. Shular haqida bir to'liq ma'lumotini bersangiz. Bu hovlimiz uchastkamiz 3D palasa bo'lgan. Aha. 3D tashkan 2 dona. Aha. Materiallarni o'zimiz olib kelib qo'yganmiz. Aha. Hammasini ustalarga materiallar ichidan 8 dollardan qilganmiz ichkarini. Bu endi 8 dollar mahsuloti bilanmi yo usta haqqisini o'zimi? 8 dollardan materiali usta haqqi ichida. 8 dollardan mahsuloti usta haqqisi ichiga. Aha. 3D variant ha? 3D variant. Aha. Aka, endi qarangda, mana bu hozir mana bu xizmatlarni ham sizlar qilganmisizlar yo bular alohida usta bo'lganmi? Alohida boshqa usta bo'lgan. Aha. Xo'p, misol zakaz qilsak, pastini mana shunaqangi chiroyli kafel, meni plitka deydimi, nima deydi? Shundan qilish bo'lsa ham bormi ustalar? Telefon nomerlarini beradi. Aha. Yozishadi, agar rahmat bo'lsa ma'qul kelsa, bormi? Aha, qilib beradi. Xo'p. 2023-yilga qanaqangi yangi fasonlar aka chiqyapti. Endi nasib bo'lsa manki kamdan kam odam 3D rom qildir edi, seli devorlar. Mana o'z asosida o'tdi, mana orqa tomonni ko'chamiz 3D rom qilganmiz. Yangi variantlarda. 3D rom. Xo'p, o'zi 3D arka qilinmaydida, misol 4 o'rinli, 5 o'rinli qilinadi. Seli devorni ham. Aha. Mana aziz obunachilar ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p. Mana shuna holatga keltirilgan. Mana 3D akamiz aytganlaridek, mana bu bitta 3D, keyin mana bu 3D. Xo'p, ana endi hovlini tashqarisiga chiqamiz, hovlini ichiga degandim. Mana. Mana berilar, mana yangitdan mana tashqari holati. Bu yon tashqariga fundamentga ular sokil terilmagan, to'lka travertin qilingan. Endi nasib etsa undan keyin qilinadi menimcha. Xo'p, usta aka, bu ham shu 3D fasonmi? 3D variant, 3D palasa. 3D palasa bu. Deraza eshiklari ochiga fasong chiqarganmiz. Ha, ramka bo'lgani o'zidan.
Xo'p, aka qarangan endi, misol xaridor, mijoz misol telefon qilsa, zakaz qilmoqchiman, shu ustagalar qilib berasizlar desa, katalog bormi, tashab bering. Ko'rayman, shu katalog asosida men zakaz qilaman, shunaqa misol mana shu ko'rib turgan katalogimdan uyimni fonini chiqarib berasiz deydigan bo'lsa ham muammosi yo'qmi? Muammosi yo'q. Muammo yo'q. Rasmlar ham bor. Har birta tushirgan uyimizni tutmagan holatini videosini olib qo'yamiz. Undan keyin videosini olamiz syomkani. Unaqa videolar ham tashlab beramiz. Xo'p, mana endi qarang-da usta aka. Har xil vaziyatlar bo'ladi. Misol, bizani Buxoro territoriyamiz ozgina sho'rda. Sho'r. Shu sho'rga ham qanaqadir bir nima deydi, obrabotka ishlanadimi devor? Aha. Buni ham imkoni bor-a? Bor, bor. Devor bir obrabotka bo'ladi. Sho'rni yo'qotish nimasi uchun? Keyin boshlanadi. Ha. Obrabotka bo'lgandan keyin, ana undan keyin travertin boshlanadi. Xo'p, misol mana shu xonadonni necha kunga taxminan nima qildingizlar aka? Yakunladingizlar? Buni orqasi 3D rombik bo'lganligi uchun 18 kunda bo'ldik. 18 kunda? Qiyin tason. Aha, 3D rombik. 18 kunda bo'ldik. 316 kvadrat chiqdi. Sher 316 kvadrat, ha? 316 kvadrat chiqdi, o'xshamas. Aha. Xo'p, xizmatlaringiz aka butun O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'yicha ishlaymiz. O'zbekistonning libboy nuqtasidan bemalol ikkilanmasdan aloqaga chiqsalar, xo'sh, instrumentlarni ortib, hayto, hayt deb ketganingiz ketgan. Nasib bo'lsa, xudo xolasa. Endi bu yo'g'i sezon aytib o'tganimizdek, musofirdagi aka-ukalarimiz nima uchun ketadi musofirga? Uylanaman, to'y qilaman, mashina olaman. Uyimni bir chiroyli holatga keltiraman deb. Xo'p, mana shunaqangi sizlarga mana ko'rishlaringiz mumkin chiroyli holatdagi uy, travertin, tashqi fasad. Ma'qul biladiganlar biladigan bo'lsa, zakaz qilamiz deganlar bo'lsa, bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin aziz obunachilar. Obязательно Bek Buxoro kanalidan desangizlar, mana shunaqangi 3D nimasini tushirib beriladi. Xo'p, aka ko'ramiz. Bir xilinchi yana bir fason bor, men o'zim internet tarmoqlarida ko'rganman. Mana shunayu bir zalni nimasini tushirgan. Shunday-shunday. Bor. Ha, semda ham u ham. Bunoqani ham tushirib ichkariga kirib ketganda, ha. Ularni ham qilamiz. Uni ham qilish imkoni bor, ha. Ana chunki chiroyli chiqayganda o'sha. Chiroyli chiqaygan. Shunaqa fason bo'lsa agar, men o'zim ko'rdim internetdan, vobshe rasm ko'rganimda ham vobshe nima deydi, chiroyli chiqqan. Bunoqa fasonlarni ham aka nechiga yaqin fason bor, misol 100, 200, 300? Unchalik yo'q, aka 20-25 misol variantda ketmasa bo'ladi. Aha, 25-30 qilga yaqin fason nimalar bor? Travertlar bor. Xo'p, necha yildan bo'lsa aka shu ish bilan faoliyat olib borasizlar? 2015-yildan boshlaganmiz. 2015-yildan bo'lsa mana shu faoliyat, travertin faoliyati. Ну, значит, sizlar aka professional usta bo'lib yetishgansizlar. Nima deydi? Endi ko'pchilik so'rashadiki, mahsulot katta pul bo'ladi-da bu narsani. Ustalar qana necha yillik staji bor, misol qilib biladimi, ko'ngildagidek chiqarib ber biladimi deyish mumkin. Ishonmasligi mumkin. Misol siz Qatag'o'rg'ondan, misol mijoz O'zbekistonning libboy nuqtasidan. Sizni birinchi marta ko'rganingizda misol aytishi mumkin. Shu ishni qilib biladimi yo'qmi deb. Usta akalarimiz 2015-yildan buyon shu travertin sohasiga faoliyat yuritib kelmoqdalar. Xudo xolasa sizni ishonchingizni oqlaydilar. Mana, mana shu travertin, mana. 300 nach kvadrat dedingiz aka? 316. Aka keyin yana bir narsani so'ramoqchiman. Travertinga oid uyni tashqi fasadi va ichki fasadiga ham travertin qilsa bo'ladimi? Uyni ichiga? Ichiga. Qilsa bo'ladi, faqat mehmonxonaga. Ha. Ha, doim joyga bo'lmaydi. Masalan, mehmon kutayotgan uy bo'layotgan bo'lsa, ichki bo'layotgan bo'lsa, chiroyli qilib variantda oyiga bir marta, ikki marta o'tiradigan mehmon kutish uchun bo'ladi-a sizda. Aha. Ну, kimdir misol qildirmoqchi bo'lishi mumkin. Chiroyli chiqadi aka bu. Chiqadi. Keyin nuramaydi, nima qilmaydi. Mana shunaqangi ma'lumotlar. Xo'p, aziz obunachilar, hozir mana ikkinchi joyga boramiz. Ikkinchi xonadondan ham sizlarga qo'shimcha chiroyli qilib ma'lumot berib o'tamiz. Keyingi xonadon ham o'zlaringizning qo'l mehnatlaringiz shunday ko'rsatib o'tamiz. Mana patologlarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Patologlar ham plastik. Endi bu usta akalarimizlar, usta akamiz ishlari emas-ku, endi bir ko'rsatib o'tyapman. Usta akamiz ishlari mana shu, mana travertin. Xo'p. Mana aytib o'tganimizdek, O'zbekiston bo'ylab travertin xizmatlarini usta akalarimiz amalga oshirishlari mumkin.
Bemal ol Bek Buxoro kanaldan deyişini unutmayınlar çünkü sizler için skitkeleri böyledi Bek Buxoro kanaldan. Bana şuna kanki travertin fasadı, taşkı fasadı, uyingizden taşkı fasadı, içki fasadı giyen muammosuz ustakalarımız travertin kılıp bir yaşadı. Kölesle makul böyledi gönbese Bemal ol alakaya çıkışlarız mümkün. Hop bana görüşleriz mümkün. Uyumuzun taşkı fasadı bana. Bana şuna holat ki. Aka bu yam 3D fason bo'lgan mı? Ha, 3D rombik. 3D rombik. Bana aziz obunachilar uyimizning tashqi fasadi ko'rishlaringiz mumkin. Misol 3D rombik degan fason mana shunday bo'ladi. Agar siz ham zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu holatga bo'ladi. Patal nimalar nalishinglarni ko'rishlaringiz mumkin. Shu ichi 3D. Xo'p, usta aka, bu aytganingiz, men o'zim aytdim hozir 3D rombik deb obunachilarimizga shunaqami? 3D rombik deyiladi. Sizlar deb 3D rombik qilganmiz. Tepalari versatli bo'lgan. Aha. Darvozalari roshi gipsdagi. Aha. Derazalari roshi gipsdagi bo'lgan. Aha. Xo'p. 3D rombik degani shu bo'ladi. 3D rombik shu bo'ladi. Aha. O'rtalarida tangachalari bor. Ana bu mana bu narsa o'zi balkami nima deydi? Buni ham o'zlaringiz yopishtirdingizlarmi aka? O'zimiz yopishtirdik. Buni nima deydi hozir shu? Gipsdagi aka. Gipsdagi aka. Gipsdagi darvozani atrofiga. Lekin zo'r chiqaygan. Ha, ustiga travertin sepilgan. Buni o'zini alohida sotadimi? Ha, gips tagasini uy egasi olib beradi, usta haqiga yopishtirib beradi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Nuzdan uy egasi nimasi ekan? Uy egasiga zimmasiga ekan. Agar ma'qul bo'lsa, shuni yopishtirmoqchi bo'lsa, bemalol nima qiladi? Keyin usta haqisi hisob-kitob qilinadi. Endi bu ham nima deydi, bir chiroyli ko'rsatdi-da, bagat ko'rsatadigan stoykalar. Xo'p, mana aka bu uyni tugallanmasi boshlagan paytlaringizga video olganmisiz bir nima deydi, o'zlaringiz uchun. O'zingiz uchun, ha. Bitmagan holati. Xo'sh, ana endi bitgan holatini biz ko'rib turibmiz. Bizga agar o'sha videosini tashlab bersangiz, biz obunachilarimizga videoning orasiga qo'yamiz. Ko'rishadi, bitgan, bitmagan do postli bo'ladi endi bu. Do postli bo'ladi. Bitgan, bitmagani va bitgani. Mana, ko'rishlaringiz mumkin. Videosi bor, tashlab beramiz, qo'yaveramiz. Nasib, nasib, xudo xolasa. Mana aziz obunachilar, tashqi ko'rinishi, tashqi tomonidan. Mana travertin. Xo'p, aka, adelni materialni olib beramiz desalar, necha puldan bo'ladi? Masalan, 100 minglik fason tanlayotgan bo'lsa, endi material ustaqi ichida bo'layotgan bo'lsa, o'shani teng yarimi bo'ladi. Aha. Masalan, 8 dollarlik fason bo'layotgan bo'lsa, aha, 4 dollar bo'ladi. Aytib o'tamiz, ustakamiz ta'kidlab o'tdilar. Xizmat haqqi materiali bilan birgalikda bo'ladigan bo'lsa 8 dollardan. Xo'p, alohida bo'ladigan bo'lsa, misol xizmat haqqini o'zi bo'ladigan bo'lsa, shu mahsulotni yarpsan, yarim puli. 4 dollar. 4 dollardan qilingan-a? 10 dollardan qilganmiz. Ha, shu materiali ustaqi ichida bo'lgan. Ha. Materialini olib berayotgan bo'lsa 5 dollardan qilib beramiz. Misol ko'pchilik aytishi mumkin, arzon bo'lyapti-ku, u bo'lyapti, bu bo'lyapti. Usta akalarimiz ishlariga javob beradi. Misol bor, arzoni ham bor, qimmati ham bor. Bu odamni, mijozni o'zini nimasiga bog'liq. Kim qanday xohlasa, chiroyli va sifatlini xohlaydigan bo'lsa, marhamat, mana shu travertin usta akalarimizni taklif qilamiz. Ko'rishlaringiz mumkin, ishlariga javob. Aka, necha yil garantiya beriladi bu travertinga? 10 yil garantiya beramiz. 10 yil garantiya beramiz. Devordan sho'r chiqmasa, o'zidan o'zi tushib ketadigan narsa emas. Aha, o'zidan tushmaydi, haqiqatda. Bundan suv ham yomg'ir ham o'tmaydi, suv ham suvdan qo'rqmaydi. I plus quyoshdan ham qo'rqmaydi aka. Quyoshdan qo'rqmaydi, suvdan qo'rqmaydi. Misol nima deydi? 10 yil endi beriladigan garantiyasi bu. Durtilmasa, misol bir nima qirmasa turaveradi 10 yil, 20 yil, 25 yil, 30 yil ham turaveradi. Mana sizlar uchun kerakli ma'lumotlaringiz obunachilar. Mana xonadon ham ustakalarimizning qo'l mehnatlari. Xo'p, 2 etajli xonadonga ham chiroyli chiqadi travertin tashqi fasadi.
Koy bu stakamızdan hazır. Malumat olamız. Koy bu kanaka inanılma fason. 3D falasa bugün. Aha. Darvozalar oshiga tagiga yopishtirganmiz. Aha. Darvozaning tepasiga 3D rom bichirganmiz. Aha. 3D palasa deyiladi. Aha. Bu 3D palasa. 3D palasa. Xo'p, 3D palasa. Endi bu ham bir xil fasonda. Bir xil, shuni xohlagan uy degansan. Aha. O'zi tanlagan. Shunaqa. Darvozani girdlarga aytib o'tganimizdek arkalar qilingan, nima, gipslik stoyka dedingizmi? Gips, gipsdan stoykadan arkalar yopishtirilgan va trezalarning atrofiga ham ramkalar qilingan. Xo'p, mana 2 etajli uyga borib chiroy ko'rin ekan ha. Baland bo'lsa, hali ham buni sokili terilmagan i patolog bilan nima, shpirin tag yopilmagan. Agar shpirin tag yopilib, sokil terilsa, vapshe yondiray ekanda lekin evet, bana görüşleriniz mümkün aziz abonelikler. Bu hem ustakalarımızın özlerine koyul mehnetleri. Bana şuna kanki, bana fasonlarını çıroylu kılıp, maromiga yetkazıp, uyingizning tashqi fasadını çıroylu kılıp, travertin kılıp beradilar. Xo'p, ana endi hozir bu xonadonni darvoza xonasiga o'tamiz. Ko'rasizlar o'zlaringiz. Xo'p, mana uyimizni darvoza xonaning tashqi ichki fasadi mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu oddiygina podrashivka fason qilingan-a usta aka. G'ishchi abishni. Abishni endi podrashivka fason, g'ish fason qilib nima qilingan? G'ishga ushlaydi. Ha. Fason qilamiz. Ha, bilsa o'sha. Ya'ni ichida bizlarning roshi gipsagina bo'lgan. Ha, darvoza xonani ham trezalarning atrofi, eshiklarning atrofi arka qilingan, gipsdan, gipsli stoykadan. Xo'p, mana ko'rishlaringiz mumkin o'zlaringiz, darvoza xonaning ichi polностью podrashivka fasonga o'xshatib qo'yilgan. Mana. Endi usta aka, fasonlariga farqi bormi yo yo'qmi narxini? Masalan aytaylik, bu fasonni narxi alohida pul bo'lishi mumkin, narx bo'lishi mumkin va tashqaridagi fasonni narxi alohida bo'lishi mumkinmi? Mumkin. Tashqari 8 dollardan olganmiz. Aha. Usta aka ichida. Hammasi ichida. Ichkari 7 dollardan bo'lgan. Aha. Beramiz sarf ichida. Ha. Znaysiz, nimasiga farqi bor ekanda fasonlariga ham. Ha, misol bunga kam travertin ketadigandir ha, mumkin. Travertin bir xil ketadi, faqat mehnat, qo'l mehnati asosroq keyroq. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. To'g'ri. Qo'l mehnati kamroq ketadi, ko'p ketadi tashqariga, bunga kam ketadi. Mana, ko'rishlaringiz mumkin aziz obunachilar. Xo'p. Qaysidan desangiz, xohlaganimizdan akalarimiz chiqarib beradilar. Hozir tashqari, nimani hovlini ichkari taraf endi supa deydi. Supani bir ko'rsatib o'tamiz. Mana. Mana aziz obunachilar, hovlimizning ichkarisi, ichkari tomonini fasadi, hovlining ichi. Mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, usta aka, mana shu yerni necha kunga yakunladingizlar? 14 kunda bo'ldik-da. 14 kunga bo'lindi-da. Ha, yaxshi. Zo'r menga ma'qul bo'ldi. Mana ichkari alohida fason, tashqarisi alohida fason. Zo'r chiroyli ekan. Zakon. 3D variant bo'lgan, 3D palasa deyiladi. Bu ham 3D palasa, ha? Sug'urta qurilgan, bemalol chang bo'lsa, yo'l bo'lsa bo'ladi. Xo'p, mana ko'rishlaringiz mumkin, mana. Mana. Suvdan qo'rqmaydi. Suv sepishning foydasi yo'q. Men o'zim necha bora suv sepib ko'rganman travertinga. Umuman foydasi yo'q. Umuman ziyon yetkazmaydi. Shu uchun suv sepib o'tirmaymiz. Mana atkoslarni ichi ham mana shuni travertinni o'zi bilan nima bo'ladi? Atkos olinadi. Atkoslar ham ichigami buni, aka? Shunaqa. Atkos misol trizalan atkoslari ham, eshiklar atkosi ham shuni travertinni ichiga. Unga alohida pul olinmaydi. Yo'q, yo'q. Misol faqat tayiga bo'layotgan bo'lsa, aha, bu alohida bo'ladi. Ha. Lekin esiz chiqib, mana ichkarida sholib ketaveradi. Ha. Agar atkos olib qo'yilgan bo'lsa, undan ham yaxshi. Chiroyli holatga keltirib beriladi travertin bilan. Xo'p, mana sizlarga ma'qul bo'ldi deb o'ylaymiz aziz obunachilar. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Bemalol aloqaga chiqib bog'lanishlaringiz mumkin. Mana shu usta akamiz o'zlari sizlarning telefonlaringizni ko'taradilar. Telefonlar 24 soat ishlaydi. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab.
O'zbekistonni qaysi nuqtasiga bo'lishidan qat'iy nazar, agar zakaz qilsangiz, borib uyingizni mana shunaqangi chiroyli holatga keltirib beradilar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, o'zlaringizni asranglar. Narxlari fasoniga qarab. Eng balandi necha pul aka? $12 $12 materiali bilan birgalikda. Material, ustaxi hammasi ichida. A, eng arzonichi? $7 Eng arzoni mahsuloti bilan ikkalasi birgalikda $7 $7 Aha. Ko'rasizlar, ma'qul bo'ladigan bo'lsa, obязательно Bek Buxoro kanalidan ko'rib zakaz qilyapmiz deyishni unutmanglar, chunki akalarimiz sizlarga yanada arzonroq qilib, chiroyli qilib, yo'liga qilib beradilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizni asranglar.